Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz yurtdoshlar. Bugungi ko'chmas mulkimiz chakka parnikda bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, bir qavatli joy, eldi 15 metrda tushgan, как bir планный bo'ladi. Ko'rib turganlaringizdek, hali bugun bitib, endi уборка bo'ldi bu yer. Yine ishini tushgan joy. Hozir sizlarga shuni ichki qismidan ko'rsatib, tushuntirib o'taman qo'ldan kelgancha. Bu yon tarafimiz do'rimizda metan заправка, Gullan yo'lidan kirib kelganda 3-mi, 4 ko'chada bo'ladi. В общем, место sina gap yo'q. Евроремонт qilib tuzatilgan. Shundan bir elda 15 metrlik katta joy. Eldalarni ko'rib turibsizlar, bu yerlar уже брусчатка lar urilgan. Сапожок larni kafellardan terilgan ekan, sharsharlar qo'yilib turibdi. Endi bu hovli joyimizni 100% eldalarini травитель lardan urib beradi ekanlar. И shiferni teylari полный обшивка bo'ladi. Tunuka bonddan. Shu ko'rib turgan hovli joyni hozir sizlarga ichki qismidan to'liq обзор etib beramiz, xudo xohlasa. 100% taxlanib turibdi. To'g'ri kirib yashaydigan joy, gaz, свет, suv счетчик lari даже qo'yilib, ulanib turibdi. Bu joyimizda barter variantlar ham bor. Kvartira bo'lsa ham bo'ladi yoki mashina, toza mashinalar bo'lsa, hisoblab olinaveradi. Qanasa, ketdik, ichki qismini bir yandan ko'rib o'tamiz. Girish eshiklarimiz yaxshi demir eshiklardan qo'yilgan. Свет счетчик i o'rnatilgan, beri suv chiqqan уже. Bismillahirrohmanirrohim. Kiravergan yerimiz ishining bir kichkina прихожка. Bu yerda kuyish qo'yadigan qilsangizlar bo'ladi. Kirganimizning chap qo'lda раковина joylashgan, orqasidan индийский kafellar urilgan ekan. Suvni счетчик lari kirib turibdi, ko'rib turganlaringizdek. Bu yerda har xona uchun отдельный avtomatlar tashlab o'tirilgan. Shu uyni ko'rmasdan sizlardan layklarni ko'proq so'rab qolamiz. Iloji boricha shu laykni ayamanglar. Bu kirgan joyimiz dalan. Dalan qismi ham zo'r, keng, mo'l bo'lib tushgan. Bir oyna ko'cha tarafga qaragan. Потолок lar ko'rib turganlaringizdek oppoq, белоснежный etib uzatilgan, lyustralar qo'yilgan. Подсветка lar bor уже. Yonib turibdi LED lampochkalarimiz. Dalanning yana bu yon tarafidan ko'rinishi. Bu yon tarafimiz kirgan eshigimiz, bu yonimiz yine dalan, keng, mo'l. Bir уголок qo'ysangizlar, bu yerga televizor qo'ysangizlar, ajoyib bir o'tiradigan dalanimiz. Oyoq telarimiz laminat pol. Eshiklarga e'tibor berasizlar. Eshiklarimiz yaxshi eshiklardan qo'yilgan, наличник lar qo'yilgan. 100% tayyor holatda. Bu yerimizda shunday bir kichkina спальня miz tushgan, детский. Oynasi ham ko'cha tarafga qaragan. Обой lar российский обой dan urilgan, lyustralar tashalgan, po'kaklar qo'yilgan ekan. Так, bu yerimiz bir спальня. Bu yerimizda vannaxona bo'ladi, ya'ni санузел. Санузел imizdan раковина qo'yilgan, vannasi bor, до потолок kafel terilgan. Bu yerimizda Ariston и unitazimiz ham o'rnatilgan. Eshiklarimiz akvaplastikdan, yaxshi ramlardan o'rnatgan ekanlar. Так, bu yonimizda yana bir спальня bo'ladi. Bu yerni kattalar спальня si qilsa bo'ladi. Обой dan chiqqan, po'kak urilgan, lyustralar osilgan. Oyna taraf oynasi bog' tarafga qaragan. Bu yoqda bir kichkina shashlik pishirgining yeri bor. Размер i ham yomon emas. Родительский спальня, birisi детский. Так. Dalan qismidan to'g'ri o'tsak, bu yerda zal bo'ladi ekan. Hurmatli obunachilar, eshiklarga e'tibor berasizlar. Eshiklar qimmat, yaxshi, sifatli MDF eshiklardan qo'yilgan ekan. Зеркальный aynalari tushgan, yana yorma qopı. Bu dalanimiz. Bu yerga keladigan bo'lsak, bu zal joyimiz, hurmatli obunachilar. Zalning razmeri yomon emas. Salkam 9 metr. Enini ko'rib turibsizlar. Zo'r tushgan. Bu yerda led lampochkalar, потолок lar hovuz потолок etib ishlangan. Bu yerlarimiz обои, рамка hozirgi modada. Bu zalimizning kengligi. Ya, uyimiz в общем bir talabga javob beradigan qilib uzatilgan ekan. Manga dim yoqdi. Qo'shiraylikdan gap yo'q. Aytib o'tganimdek, bu yerda barter variantlari bor. Toza mashina, kvartiralara to'g'ri kelsa hisoblab olib kelishilgan holda. Bu yerimiz кухня bo'ladi, oshxonasi, ya'ni bu yerda mayna tushgan. Котёл larimiz yaxshi xilindan qo'yilgan, ko'rib turganlaringizdek двухконтурный отопление, stabilizator, filtr hamma vaji joyida. Oyoq temiz, теплый пол. Bu yerga кухонный mebel olib kelib to'g'ri o'rnatsangizlar bo'ladi. Fartuklar qilingan уже, tok yo'llari tashalgan. Bu yerimiz yana gaz kirib turibdi. 100% to'g'ri ulab ishlatadigan. Bu кухня mizni razmeri ham yomon emas. Endi korpuslarnikidan ulli. Bog' tarafga chiqadigan eshigimiz bor и bir oyna tushgan. Hozir bog'ini ham qisqacha ko'rsatib beraman. Berina yozda chiqib bir o'tirib shashlik pishiradigan yer. Bu yer ham нормальный tushgan. Ko'rib turganlaringizdek. Hurmatli obunachilar, shu uyimiz kimga qiziq bo'lsa, pastda o'zimni telefon nomerlarimni yozib qoldiraman. Bemalol telefon urib kelib, ko'rib gaplashib olaverasizlar savdosini qilib. Hurmatli obunachilar, kimda kim o'z ko'chmas mulkini sotsak bo'lsam, bemalol bizning kanalimizga murojaat qilsangizlar bo'ladi. Uy olishda, sotishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz, xudo xohlasa. So'nggi roliklarda ko'rishguncha sog', salomat bo'linglar.